Hey, Dami o'ngir. O'ngir? Voy, o'ngir. O'ngir? Hey, 11da aber gangir. Hey, onang nemgir shogird bo'lmay. Ay, biz trend olyapmiz deb o'ylayapman, usta. Va Instagramga yomon qiziqasan, lekin ustaga shogirdga tushgansan. Usta aka, Hey, anaqa mashina bor edi, tuzatish kerak. Ustaxonami o'zi bu? Yo aka, пожарный bal. Ustaxonada ko'rmayapsizmi? Чё-то ustaga o'xshamayapsizlar-da. Iya, nima ustaxonaga o'xshamaydi? Mana masalan, mana shu Matizning eshigiga пылесос o'rnatib berganman, qarab turing. Ana o'zi yopib oladi, qalay. Mana shu mashinami? Aha, mana. Voy bo, aka, buni ustaga olib borish kerak. E, siz usta emasmisiz? Iye, men ustaman ha. 2 kunda keyin o'rgatilgan itdek qilib qo'yaman mashinangizni. Aqling kiradimi seni o'zi? Usta? Ha. Mol kerak emasmi? Nima edi endi bu? Qaydan olding? Bilmayman. Balon desam, balondan ingichka. To'rala balon joyidami? Ha. Ha, kerak emas bo'lsa irg'itib yubor. Hormanglar, ustalar. Mashina bitib qoldimi? Iye, mana mashinani egasini qara. 2 kundan keyin desam, kreditga o'xshab bir pasda kelyapti. Ha? E, eshigim qani? Ha, mashinani oldini urib ololmadingiz? Ha, bu eshigingizni olib oldiga yamadim. Ha, naryoqdagi eshigingizni bu tarafga ham o'tib qo'yaman. Nariyog'iga biz bundan latta tortib qo'yamiz. Asabimni buzmasin, shogird, ayt, bo'lmasa qilmayman. E, ustozimni nimaga asabiga tegasiz, ustoz? Akalar, хотя бы mashinam bugun bitgandir. Ha, yomon mijg'u klient ekan, ey. Bitta ekan mashinangiz. Ana. Ana. Iya, bu meni mashinam emas-u. Ha, mashinangizni odam qila olmadik, aka, ichkarida turibdi. Undan ko'ra yangi mashina sovg'a qildik. Shogird, tushuntir. Chery Tiggo 7 Pro. 1,5 turbina. Aha. 147 ot kuchi. O. 360 kamerasi Ana bor. shunday. Panorama tom. Oh. Сиденья lari isiydi. Zamonaviy. Voy dod! A, yo'q, e. Agar birorta oshna sizga havas qilsa, Chery avtosaloniga boradi-da, 30% 60% gacha bosh to'lovini qilsa, 36 oyga bo'lib to'lasa bo'ladi. E, undan tashqari mashinaga propan qo'ysanglar, kafolat saqlanib qolinadi. Ana. Usta, birov mashina berordik, egasi kelsa nima deymiz? Bitta cho'chiysan, shuni egasi kelsa menga qarab ustoz deb qo'y, shunday qara, o'zim big'illataman. Bo'ldi. Ketdik. Usta, Chery'mi тонировка si bitdimi? Yarim keldi. Buncha qo'rqasan, yur. Qani mashina? Usta? Usta. Ha, muncha ustalaysan, erkakmisan, senga gapiryapti, o'zing решать qil hozir. Bilasiz? 1 kilo kartoshka bilan piyozmidi? Olib boraman hozir, ha? Qani mashina? Aka, anaqa eshigi yo'q Damas borda, shu bo'lmaymi? Adashib ketdim.